hozirgi mana davr hokimiyat va boshqaruv tizimini isloq qilish ming marta rahmat yurtboshimiz Shavkat Miromonovich o'zi ko'tardi buni 50 yildan beri men deputat bo'lganimdan beri hech kim ko'tara olmagan edi buni chunki men 70-yinchi yili deputat bo'lgan bo'lsam 76-80-yinchi yillarda Bektemir shahar ijro qo'mini raisi bir 60 deputatni boshlig'i edim men shu 80-yinchi yili raykomni topshirig'i bilan Bektemir shahrini Narimonov shahar qilamiz deb partiyani topshirig'ini men bajara olmadim chunki 60 deputat o'zini irodasini ifoda qildi Bektemir shahrini 1000 yillik tarixi bor uni o'zgartirish mumkin emas degan endi men partiyaning topshirig'ini bajarmaganim uchun 80-yinchi yili ijroqo'm raisligidan ketishga majbur bo'ldim mana 2005-yinchi yili yana meni adolat partiyasi taklif qilib deputat qilishdi 2005-yinchi yildan beri hozirgi kungacha 17-yinchi yildan mana Nurafshon shahar xalq deputatlar kengash deputatiman endi bu shunday bir masala ediki deputatlar o'zi hech nimani hal qilolmas edi chunki mana ming marta rahmat prezidentimiz 2 marta 3 marta deputatlarni tanqid qildi chunki uxlayotgan deputat dedi joylardagi masalani o'zi ko'tarib o'zi hal qilmaydigan deputat dedi bu to'g'ri judayam to'g'ri fikr bo'ldi to'g'ri tanqidiy bo'ldi sessiya kuni qo'limizga material beradi qo'limizni ko'taramiz ketamiz lekin amaliy xalqni irodasini ifoda qilolmas edik endi mana agar xalq deputatlar kengashi hokimsiz o'zi bo'ladigan bo'lsa judayam bir katta o'zgarish bo'ladi hokimni bir vaqtni o'zida ijro organini raisi ham xalq deputatlariga boshliq bo'lishini konstitutsiyadan chiqazib tashlashga men 100% qo'shilaman